大家好，大家好，欢迎大家来到 YY 993官方频道，我是这一档的接档主播，我叫优米。咱们这个麦一就是我，大家喜欢优米可以点一下优米的关注啦。然后这个大家也可以预约一下，谢谢哥哥的礼物，预约一下左上角的有我行我五行五色嗨三天啊，咱们每天12点都会有这个节目的。下面给大家带来的一些都是韩国的成品，我有喜欢的哥哥记得点一下优米的关注啦。Hey girl, what up? Back kiss. You know what time it is.
this. Hit it all, hit it, hit it all. 머리부터 발끝까지 너무 나는 무시지. 굳이 말을 하자면 so sexy.15分钟以后再过来，5分钟以后再过来都没事儿，好吧？大家有喜欢优米的就点点关注，不喜欢的你们出门左转。嗯、Miki Tochka com。Bugün yanadım ya Kuzlarım
hammaga sevar va nimalarga erishar va holatki badallar berayotgan lablar aldar muhabbatga ishontirishga undar nima o'zi muhabbat baxtmi yoki razolat qani kim javob berar agarda sevganingga qilganingda tunda qo'ng'iroq bo'lsa band so'ngra esa xizmat so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab tun esa o'tadi go'yoki asr lekin qiladi sabr yuragim sezdi bugun xiyonatingni ko'zlari ko'rdi bugun yolg'onlaringni bilaman bugun ketding endi so'nggi bor sezaman sensiz yashash bo'lmaydi so'ng yo'qotgim kelmaydi afsuski kech buni chidadi qaytmaydi hech aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni yo'qotgim kelmaydi afsuski kech buni chidadi qaytmaydi hech aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni o'tdim minglab azoblar chekib o'tdim badani butun lekin yuragida qon so'ngra esa berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq qiz esa allo deya javob nechun kechasi bilan aloqalar band degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob axir xiyonat deganlari shu emasmi axir hammasi shundan boshlanmasmi tunu kun o'ylab ketganingga sabab topolmadim ki faqat men senga o'xshab kech olmadim Miki.com yo'qotgim kelmaydi afsuski kech buni chidadi qaytmaydi hech aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni yo'qotgim kelmaydi afsuski kech buni chidadi qaytmaydi hech aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni还有一分半的麦序，大家没有点关注的哥哥，大家点一下关注了。然后，你们看一下电脑用户，电脑用户哥哥在这个贡献榜的下边有一个直播通知，谢谢优榜损男，谢谢。这个下边有一个直播通知，打一下勾。然后在左上边这个地方有一个我行我秀，五行五秀嗨翻天，大家也点一下预约啊。电脑用户点一下你们的左上角有一个小爱心，那个爱心就是那个手机的关注。大家喜欢的就点，我说了喜欢的就点，不喜欢的你们可以出去，我也没有逼你们，对不对？反正咱们的舞蹈呢就这样的啊。然后还有半分钟的麦序的时间。